Assalomu alaykum, xayrli oqshom, hurmatli kuzatuvchilar. Bizda Faberlikdan maxsus zakazlarimiz keldi. Aynan erkaklarimiz uchun antiperspirant dezodorantlarimiz spreyli ko'rinishda. Demak, пенка lari aynan Lancelot seriyasi hozir katalogda zo'r chegirmada xarid qilsangiz bo'ladi. Shampunlari. Xo'p, va mana bunday katta atirini xarid qilishingiz mumkin. Вообще 100 ml. Buni maydasi ham bor. Bemalol maydasidan ham xarid qilsangiz bo'ladi. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi. И olib yurishga, mashinada olib yurishga ham juda ham qulay hisoblanadi. Bundan tashqari bizda ayollarimiz uchun ежедневка larimiz kelgan, shamollashlarni oluvchi прокладка larimiz kelgan, bemalol buyurtma bersangiz bo'ladi. Bundan tashqari dog' ketkazuvchi, kiyimlar dog'ini ketkazuvchi ajoyib vosita gellarimiz kelgan. Bulardan ham xarid qilsangiz bo'ladi. Faberlikdan bemalol.